Assalomu alaykum akalar, ukalar, opalar, singillar. Davlat tomonidan qo'yilgan Toshkent Krasnodar направления sidagi reysimiz xudo xolasa mana chiqib ketmoqda. Xudo xolasa muntazam ravishda haftaning seshanba hamda juma kunlari reyslar o'z vaqtida amalga oshiriladi. Birozgina vaqtlarda checheniya vaqt bo'lishi mumkin, 1 soat, 1,5 soat. Apazdan, lekin to'lsa to'lmasa yuradi. O'zbekiston nomeridagi avtobuslar. Oldin Qozog'iston rossiyskiy nomerda chiqardik, borib pasportimizni olib qo'yishardi, kutardik, 1-2 chiqib ketiladi. Lekin hozir premi O'zbekistonda o'zini o'tiryapmiz. Shunga ham biroz Xudoga shukr deyilaverish kerak. Shunday sharoitlarni qilib berayotgan yurtboshimizga rahmat aytaveraylik, nolavermasdan. Akalar, ukalar, mana narxlari necha pul berdi aka? Assalomu alaykum. 915 ming so'm to'lab qo'ydingizmi? Как положено. Oldin Qozog'iston nomeriga ketgansiz. Siz necha pul berdingiz akajon? 915 ming so'm berdingizmi? 5 talik. Kim ketmoqchi bo'lsa, mana akalarimiz ketyapti. Qalaysiz aka? Yaxshimi? Necha pul to'lov qildingiz aka? 915 ming so'm. Yaxshimi? Tavsiya qilsa bo'ladimi? Девушка xon, как дела? O'zbekcha bilasizmi? Mana sinamiz ketyapti. Avtobus yoqdimi sizga? Tavsiya qilsa bo'lar ekanmi? Mana kim ketmoqchi bo'lsa, shunday komfortabli avtobuslar. Mana Sergelinskiy brат.